To'g'ri, haqqingiz bor, huquqingiz bor. Ammo qonun qilmang so'zlaringizni. Ertaga sizni deb bo'lishmasin xor, majburlab uzatmang qizlaringizni. To'ydan so'ng sevmaydi, bo'lmang umidvor. Bu bilan aldaysiz o'zlaringizni. Ko'ngli jiz etmasa, hammasi bekor, majburlab uzatmang qizlaringizni. Axir u buyummas, mustaqil inson. Davom ettirguvchi izlaringizni. Qarorini hurmat qilinglar har on, majburlab uzatmang qizlaringizni. Aql o'rgatishmas, bu bir maslahat. G'azabga to'ldirmang ko'zlaringizni. Bir oila yashaydi, bo'lsa muhabbat. Majburlab uzatmang qizlaringizni.